Assalomu alaykum, efirda poytaxt informatsion dasturi. Ezgulik, saxovat, mehr, oqibat, qanoat va shukronalik ayyomi. Muborak Ramazon hayiti yurtimizda keng nishonlanmoqda. Davlatimiz rahbari Ramazon hayiti munosabati bilan xalqimizga tabrik yo'lladi. Bayram tabrigida dunyodagi jamiki islom ummati qatori yurtimiz mu'min musulmonlari ham katta shodu xurramlik bilan kutib olayotgan ulug' ayyom Ramazon hayiti bilan siz azizlarni, butun xalqimizni chin qalbimdan muborakbod etib, barchangizga o'zimning yuksak hurmatim va samimiy tilaklarimni bildirishdan g'oyat mamnunman deya alohida qayd etgan. Prezidentimiz tabrigi bugungi ulug' ayyom shukuhi barchaga ko'tarinki kayfiyat baxsh etmoqda. Erta tongdan yurtimizdagi barcha masjidlarda hayit namozlari o'qildi. Ramazon oyining xalqimiz ma'naviy hayotida ezgulik, shukronalik, mehr-oqibat kabi olijanob qadriyatlarni qaror toptirishdagi o'rni va ahamiyati beqiyos. Ushbu muqaddas oyining intihosi hayit bayrami inson sha'ni va qadrining nechog'li yuksakligini ko'rsatuvchi xayr-saxovat, mehr-muruvvat ayyomidir. Bugun erta tongdan Minor jome masjidiga yig'ilgan yurtdoshlarimiz tinch va osuda yurtda yashayotganimiz xotirjam ibodatlar qilayotganimiz uchun shukronalar aytishdi. Shuningdek, so'nggi yillarda mamlakatimizda muqaddas dinimiz rivoji yo'lida amalga oshirilayotgan xayrli ishlar, yurtdoshlarimizning muborak haj va umra ziyoratlarini emin-erkin amalga oshirishlari uchun yaratilayotgan imkoniyatlar va bugungi farovon hayotimizning mazmun mohiyati haqida so'z bordi. Shundan so'ng hayit namozi o'qilib, yurtimiz tinchligi, xalqimiz farovonligi, dasturxonlarimiz to'kinligini so'rab duolar qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah va ala alihi va sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Aydul Fitr, Ramazon hayiti kuni. Jumladan mamlakatimiz musulmonlari uchun ham bugun nihoyatda ulug' va mu'tabar kun. Bu yilgi Ramazon bo'lib ham nihoyatda har yilgidan da shukuhliroq, har yilgidan da go'zalroq o'tdi desak mubolag'a bo'lmaydi. 1500 ga yaqin, undan ziyod masjidlarimizda 3000 ga yaqin qorilarimiz 27 kun davomida Qur'oni Karimni xatm qilib berdilar. Ramazonda bu yil nihoyatda xayriya ishlari ko'p bajarildi. Xalqimizni yordamga muhtoj qatlamlarga iftorlik dasturxonlari yozildi. Bugun bayram, ertaga bayram. Alloh taologa gunoh qilmagan har bir kunimiz bayram degandilar Imom Ali. Bu ulug' bayram hammamizga, xalqimizga muborak bo'lsin. Ta'kidlash kerak, yurtimizda Ramazon hayiti har yilgidek mehr-oqibat, o'zaro hamjihatlik, himmat va saxovat kabi an'analarimiz tobora mustahkam qaror topayotgan bir sharoitda ko'tarinki kayfiyatda bo'lib o'tmoqda. Butun yurtimizda butun musulmon ahlining eng katta bir bayrami bo'lmuş Ramazon nishonlanib kelmoqda. Bugun esa bayramlarning bayrami Ramazon hayiti kirib keldi. Mana biz roza amallarini bajardik, taroveh namozlariga chiqdik va ko'plab musulmon birodarlarimizga yaratilgan shart-sharoitlardan tinchligimiz sababli oqilona foydalanib oldik. Mana bugun ko'rishimiz mumkinki, barcha yurtdoshlar O'zbekiston bo'yicha ko'plab masjidlarda hayit namozini ado etishdi. Bu ham bizga nima deydi, tinchligimizni ne'mati deb qabul qilaman. Hayit ayyomi kunlari betob, ehtiyojmand kishilar holidan xabar olinadi. Yordamga muhtoj kishilarga qo'lidan kelganicha xayr-saxovat ko'rsatiladi. Hayit bayramlari va muhim sanalar arafasida yakka yolg'iz keksalar, bemorlar, boquvchisini yo'qotgan kam ta'minlangan ehtiyojmandlar holidan xabar olish, ularga mehr va saxovat ko'rsatish xalqimizga xos azaliy qadriyatlardandir. Ramazon hayiti bayrami munosabati bilan Toshkent shahar Nuroniy jamg'armasi tomonidan Yashnobod tumanida ana shunday xayrli ishlar amalga oshirilmoqda. Keksa avlod vakillarini e'zozlash, ularga ehtirom ko'rsatish, ruhan va ma'nan qo'llab-quvvatlash, ularning holidan xabar olish maqsadida Yashnobod tumani Dilbog' mahallasidagi yolg'iz boquvchisini yo'qotgan fuqarolar yo'qlandi. Keksalarimizni holidan biz doimiy ravishda xabarlashib turamiz. Ularni eslab, ularni uylariga chiqib, yashash tarzidan, sog'lig'idan har doim doimiy ravishda xabarlashib, imkon qadar qo'limizdan kelganicha oziq-ovqat mahsulotlari, tibbiy anjomlar bilan yordamlashishga harakat qilib kelamiz. Hayit bayrami munosabati bilan bir nechta keksalarimiz uylariga borib, uylarda ozgina ular bilan o'tirib, suhbatlashib, ko'nglini oldik.
Mahalladagi 65 sonli ko'p qavatli uyda istiqomat qiluvchi O'zar Nazarov uzoq yillar texnik usta bo'lib ishlagan. 74 yoshni qarshilagan O'zar ota ko'rsatilgan bunday e'tibordan mamnun bo'ldi. U istiqomat qiladigan xonadon ta'mirlab berildi. Dasturxon atrofida jam bo'lganlar yurtimizda olib borilayotgan yangilanishlar tinch va osoyishta kunlar uchun shukronalik keltirishdi. Shunchalar kelishdi, aniqlashdi, xabar olishdi. Rahmat, ularga ham rahmat. Zana tashabbuskani yo'q. Davlatimizga ham rahmat. Ilgari to'kilyotdi, devorlar to'kilyotdi, patologlardan suv oqib, ahvol yomon edi. Endi mana remont qilib berishdi, hamma yoqni o'qartirib, yevro qilib, ham chiroyli qilib berishdi. Tumanning Mohinur mahalla fuqarolar yig'ini bu yerda 3440 nafar aholi istiqomat qiladi. Faollar 12-chi ko'p qavatli uyda yolg'iz yashovchi Tamara Tarasova xonadonida bo'lishib, yashash sharoiti bilan tanishdi, holidan xabar olishdi. Onaxonning ijtimoiy ahvoli o'rganildi, mahalla tomonidan zarur yordam ko'rsatilishi ta'kidlandi. 101 yoshni qarshilayotgan onaxonimiz Tarasova Tamara Xaritonunani holidan xabar oldik. Fuqaromiz boquvchisi bo'lgan, endi uzoq joyda, lekin qo'ni-qo'shnilar, o'zimiz mahalla xodimlari, men shaxsan o'zim shu oyda bir marta, 2-3 marta xabar olib turaman. Kommunal sohalari bo'yicha telefon qilib qolarlar, u buni buzilib qoldi deb yoki boshqa bir iqtisodiy tomondan yordam berib turamiz. Homila keladi. Mahallamiz hududida yakka yolg'iz xonadonlardan bir 6 ta xonadon bor. O'shalar endiki nuroniy onaxonlar bor, nuroniy otaxonlar bor, kasal fuqarolarimiz bor. Biz ularni bayram bo'lishini kutmasdan doimiy ravishda ulardan shu oyda bir marta, ikki martadan xabar olamiz. Hokimiyat tomonidan ajratilgan huquqlarni ham hammasini berdik. Bunday xayrli tadbirlarning shunday shukuhli ulug' ayyom Ramazon hayiti nishonlanayotgan kunlarda o'tkazilishi mehrga muhtoj insonlarning quvonchini yanada orttiradi. Rustam Rustamov, Jahongir Yoqubov, poytaxt. Ramazon hayiti bayrami munosabati bilan 21-24 aprel sanalarida ketma-ket dam olish kunlari belgilandi. Ana shu davrda xalqimizning xotirjamligi hamda salomatligini ta'minlash maqsadida Sog'liqni saqlash vazirligi tizimidagi barcha shifo maskanlarida navbatchilik asosida ish faoliyati davom ettirilmoqda. Ramazon hayiti munosabati bilan e'lon qilingan dam olish kunlarida Sog'liqni saqlash vazirligi 1257 ta oilaviy hamda ko'p tarmoqli poliklinikaning 40 ming nafar xodimi qonunda belgilangan tartibda navbatchilik asosida faoliyat yuritishini ma'lum qildi. Xususan biz ham poytaxtimizning Chilonzor tumanida joylashgan 37-chi oilaviy poliklinikada yo'lga qo'yilgan navbatchilik faoliyati bilan yaqindan tanishamiz. Poliklinikada tashkil etilgan navbatchilik tuman aholisiga zarurat tug'ilganda birlamchi tibbiy yordamni ko'rsatish uchun qulayliklarni yaratmoqda. Dam olish va bayram kunlari ham shifoxonaga salomatligida yuzaga kelgan muammolar sabab murojaat qilganlar bor. Odatdagidek bemorlarning qon bosimlari tekshirilib, zarur muolajalar tibbiyot xodimlari tomonidan amalga oshirilmoqda. Bepul dori-darmon vositalari ham belgilangan tartibda tarqatilmoqda. Bugun masalan isitmalagan bola keldi, yosh bolacha onasi bilan. Unga shifokor ko'rigidan keyin bepul dori berildi, isitmasini tushirish uchun va kerakli tavsiyalar berildi. Shu bayram kunlarida shu dorini qanaqa qilib iste'mol qilish va qo'shimcha yana qanaqa muolajalar qilish kerakligi tavsiyalar berildi. Qon bosimi oshgan bemorimizga shifokor ko'rigidan keyin birlamchi tibbiy yordam ko'rsatildi. Qon bosimini tushirish uchun muolajalar qilindi. Undan tashqari bizani shifokorlarimiz ro'yxatxonada telefon orqali murojaat qilgan bemorlarga tavsiyalar beriladi. Kerak bo'lsa uyiga ham chiqib birlamchi yordam ko'rsatiladi. Aholining tibbiy ehtiyoji qay darajada qondirilyapti? Olib borilayotgan sohadagi islohotlar, yaratilayotgan sharoit va e'tibordan aholi mamnunmi? Biz ularning fikriga quloq tutdik. 37-chi oilaviy poliklinikada navbatchilik smenasi tashkil etilgan ekan, shu smenada kelgandik. Ko'rigdan o'tishga katta rahmat doktorlarimizga, shunday faoliyatlarini olib borishlariga. Poliklinikamiz juda yaxshi, remontlari yaxshi, yaxshi tibbiy xizmat ko'rsatadi. Dorilari bepul. Ana shunday navbatchilik faoliyati ko'rsatganligi uchun xursandmiz.
Bayram munosabati bilan belgilangan dam olish kunlari Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi, uning hududlardagi 13 ta filiali, tumanlardagi 181 ta shoshilinch tibbiy yordam qabul bo'limi hamda tumanlararo qo'shma shikastlanishlar va o'tkir qon tomir kasalliklari markazlarida 24 soat davomida navbatchi shifokor va hamshiralar faoliyat yuritmoqda. Shuningdek, shu kunlarda tug'ruq shifoxonalari, bolalar davolash muassasalari ham odatdagidek uzluksiz ish olib boradi. Bir so'z bilan aytganda, aholi sog'ligini muhofaza qilish va mustahkamlash masalasi doimiy e'tiborda. Zero xalq salomatligi, millat genofondi mustahkamligi shu davlatning katta boyligi sanaladi. Shahzod Sultonov, Olim Arbayev, poytaxt. Poytaxtimizda jamoat transportidan foydalanish tizimini yanada yaxshilash maqsadida Toshkent shahriga Xitoy Xalq Respublikasidan 400 ta zamonaviy, shinam va eng muhimi ekologik toza yoqilg'ida harakatlanuvchi avtobuslar keltirilib, turli yo'nalishlarda harakatlanishi ta'minlanmoqda. Bu esa harakat oralig'ini qisqartirish hamda yo'lovchilar uchun qulaylik yaratish uchun xizmat qiladi. Poytaxtimizdagi Milliy gvardiyaga biriktirilgan 1-chi, 2-chi va 5-chi avtobus saroylariga keltirilgan zamonaviy avtobuslar endi yo'lovchilarning olisini yanada yaqin qilish bilan birga fuqarolarning issiq kunlarda bekatlarda turib avtobuslarni kutib qolish kabi uzoq vaqtdan buyon javobini kutayotgan muammolarga munosib yechim bo'ldi deyish mumkin. Zamonaviy talablarga javob beradigan ushbu avtobuslar avvalgilardan farqli o'laroq bir qancha qulayliklarga ega. Yashnobod tumanidagi 2-chi avtobus saroyi ham 32 dona ana shunday turli ko'rinishdagi avtobuslar keltirilgan bo'lib, muammoli yo'nalishlarda harakatlanishga topshirildi. Mamlakatimizda jamoat transportidan foydalanish tizimini takomillashtirish maqsadida poytaxtimizdagi 2-chi avtobus saroyiga 32 dona zamonaviy avtobuslar keltirilgan edi. Mana bugun zamonaviy avtobuslardan biri olis hududlardan biriga foydalanishga topshirildi. Jumladan Toshkent viloyati Qibray tumanida joylashgan O'ngqo'rg'on, Obod va Yangi O'ngqo'rg'on mahallalaridagi fuqarolar uchun ilk bor 128-chi avtobus olis mahallani shahar markazi bilan bog'lash uchun kun davomida 9 ta avtobus 15 daqiqa oralig'ida qatnovlarni amalga oshiradi. Yangi yo'nalish sifatida O'ngqo'rg'on dahasidan to Bektemir tumanidagi Food City mavzisigacha bo'lgan 33 kilometrlik masofada harakatlanadi. Shu zamonlardan biri niyat qilgan marshrut 128 yo'nalishi Qo'yliq O'ngqo'rg'on. Bugun birinchi kun mana birinchi man chiqib turibman mana mashinaga. Hozirda jamoat transporti yangi qo'yildi va bu orqali 15 daqiqada men shaharga yo'l olyapman. Bu juda ham zo'r narsa bo'ldi. Oldin kichkina jamoat avtobuslar, marshrutkalarda yurish bolalar uchun ham, o'quvchilar uchun ham, kattalar uchun ham juda ham qiyinchiliklar tug'dirardi. Hozir esa bu avtobuslarda bemalol O'ngqo'rg'ondan Qo'yliqqacha qo'yilganligi sababli qonatli yaratadi deb o'ylaydi. Yo'lovchilarning olisini yaqin qiluvchi ushbu avtobuslarning har biri kun davomida 1000 nafarga yaqin insonlarga xizmat qilish imkoniyatiga ega. Biroq yo'lovchilar ham avtobuslarda harakatlanganda tozalikka rioya etishlari, shaxsiy mulkidek ularga e'tiborli bo'lishlari zarur. Zero jamoat transporti barchamizning olisimizni yaqin qiluvchi eng muhim ko'makchi hisoblanadi. Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universitetida Yoshlar ishlari agentligi hamda universitetning taraqqiyot klubi hamkorligida Zakovat intellektual o'yini o'tkazildi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida o'rin olgan. Bugungi kunda aholi, ayniqsa yoshlar orasida zakovat intellektual o'yinlariga bo'lgan qiziqish ortib bormoqda. Ularni ilm olishga, kitob o'qishga, izlanishga bo'lgan qiziqishlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida o'tkazilayotgan bunday o'yinlar sog'lom raqobatni shakllantirish va intellektual salohiyatni oshirishga xizmat qiladi. Ijtimoiy fanlar fakulteti talabalari o'rtasida o'tkazilgan zakovat intellektual o'yini jadidlar xotirasiga bag'ishlandi. Unda fakultetning 48 nafar talabasi ishtirok etdi. Klubimizning zakovat intellektual o'yinini o'tkazilishidan maqsadimiz asosan talaba yoshlarimizning iqtidorlarini namoyon qilish va saralangan yoshlarimizni jamiyat hayotida faol jabhalarda o'zlarini ko'rsatishlariga sharoit yaratib berish hisoblanadi. Zakovat intellektual o'yinimizda 8 ta jamoalar ishtirok etishdi. 6 ta a'zolari bilan umumiy hisobda 48 nafar iqtidorli talaba yoshlar ishtirok etishdi.
Yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, ularning ijtimoiy faolligi va intellektual salohiyatini oshirish maqsadida tashkil etilayotgan bu kabi tadbirlar talaba yoshlar uchun ayni muddao bo'ldi. Juda ham yuqori bir kayfiyatda o'tkazildi. Fakultetimiz miqyosida, universitet miqyosida katta bir tayyorgarlik ko'rilgan va bizni mana shu katta og'a jamoasi, mana shu jamoalar ichida faxrli birinchi o'rinni darajali diplom qo'lga kiritdik. Jami 20 ta savol bo'ldi. 10 tadan 2 ta turda bo'ldi. Savollar juda ham qiziqarli va juda ham yuqori darajada bo'ldi. Zakovat intellektual o'yini yuqori kayfiyat va hayajonli damlarga boy sog'lom raqobat ostida o'tdi. Yakunda 1-chi, 2-chi va 3-chi o'rinni qo'lga kiritgan g'olib jamoalar jadidlar kitobi to'plami, diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Rayhona Toshpo'latova va Jahongir Muhammadjonov, poytaxt. Toshkentda ot sporti bo'yicha Jahon Kubogi Yevro-Osiyo Ligasining birinchi bosqich bahslariga start berildi. Jahon Kubogi Yevro-Osiyo Ligasi 3 kun davom etadi. Ertaga sportchilar dastlabki 4 ta dasturda medallar uchun kurash olib borishadi. Mazkur musobaqada O'zbekiston terma jamoasining asosiy tarkib sportchilari ham ishtirok etadi. Musobaqa xalqaro qoidalarga muvofiq tashkil etilmoqda. Buning uchun Xalqaro Ot Sport Federatsiyasidan yetakchi ekspertlar hamda hakamlar tashrif buyurgan. Jahon Kubogining Yevro-Osiyo Ligasi 22-23 aprel kunlari bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Unda sportchilar Jahon Kubogi finaliga yo'llanmani qo'lga kiritish uchun kurash olib borishadi. Undan so'ng esa ishtirokchilar 27-30 aprel kunlari Yevro-Osiyo Ligasining Millatlar Kubogi bahslarida ham o'z imkoniyatlarini sinab ko'radi. Suzish bo'yicha O'zbekiston chempionati qizg'in davom etmoqda. Hozir shu haqida. Poytaxtimizda o'tkazilayotgan suzish bo'yicha mamlakat chempionati bahslari o'zining hal qiluvchi pallasiga kirdi. Bellashuvlarning navbatdagi kunida bir qator kutilmagan natijalar qayd etildi. Birinchi guruh o'rtasida o'tgan musobaqada Iskandar Sadullayev, Sitora Odilova, Eldorbek Usmonov, Igor Petrekov, Anastasiya Zelenskaya, Merdan Atayev, Ulyana Nazumiddinovlar barcha taqibchilardan ko'ra eng yaxshi natija bilan shohsifaning eng yuqori pog'onasidan joy oldi. 50 metrga butterfly usulida suzish bahslarida Toshkent shahri terma jamoasi a'zolariga teng keladigan raqiblar topilmadi. Eslatib o'tamiz, shuningdek bellashuvlar davomida O'zbekiston terma jamoasiga munosib sportchilar saralanib olinmoqda. Bizda hozircha shular, yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Biz esa sizlar bilan xayrlashamiz, yana efirda ko'rishguncha salomat bo'ling.